Jaloliddin Rumiy rahimahulloh Yusuf alayhissalomning qissasini bayon qilib, Misr azizining ayoli Yusuf alayhissalomni 7 qavat eshikdan iborat qasrga olib kirib, hamma eshiklarni qulflab, undan nafsini istaganida Yusuf alayhissalomning bu ishdan qanday qochganliklarini baytga solib berganlar. Misr azizining ayoli Yusuf alayhissalomni qasrning eng ichkarisiga olib kirib, barcha eshiklarni berkitganligini Alloh taolo Qur'oni Karimda u uyida bo'lgan ayol undan nafsini xohladi. Eshiklarni berkitib, bu yoqqa kel dedi deb marhamat qilgan. Yusuf alayhissalom ham eshiklarga qulf solinayotganligini o'z ko'zlari bilan ko'rib turgandilar. Shunda ayol uni gunohga chaqirganida Yusuf alayhissalom qulf bo'lgan darvoza tomon qochganlar. Keyingi oyatda eshik tomon chopishdi. Xotin uning ko'ylagini orqasidan yulib oldi. Eshik oldida u xotinning hojasiga duch kelishdi. U xotin, sening ahlinga yomonlik xohlaganning jazosi faqatgina qamalmoq yoki alamli azobdir dedi. Vaholanki unga qulf solinganligi aniq edi. Yusuf alayhissalom darvozagacha chopib bordilar. Alloh taolodan uni ochishni so'radilar va shu yergacha o'zining ishini tamomiga yetkazdilar. Qolganini Alloh taologa havola qildilar. So'ragan vaqtida birin-ketin darvozalar ochilib keta boshladi. Bu dunyoda yashab gunohlardan qutulishning iloji bo'lmayaptimi? Hech bo'lmasa Yusuf alayhissalom o'sha qulf eshikka yugurgani kabi yugurib qo'y. Qolganini Allohga havola qil. Alloh taoloning odati shuki, banda gunohdan saqlanishlik uchun oldinga qadam bostimi, u bandasining so'ragan narsasini albatta beradi. Men otam Muhammad Shafiy Usmoniy rahmatullohi alayhidan bu voqeani bir necha marotaba eshitganman. Hindiston xalqi ingliz mustamlakachilariga qarshi urush qilgan yilda ularning qilgan harakatlari behuda ketgan. Ingliz mustamlakachilari o'ziga qarshilik ko'rsatganlarni o'ta zolimlik bilan qirib tashlagan. Mana shunday janglarda ishtirok etgan bir zot bo'lganlar. U zot muvaffaqiyatsizlik va mag'lubiyatdan so'ng yashiringan joyidan tashqariga chiqishga qattiq qo'rqib qolganlar. Mabodo tashqariga chiqadigan bo'lsam, men ham otilib yoki osilib ketmasmikanman deb o'ylab o'sha yashiringan joyida bir necha kun qolib ketgan ekan. O'sha yerda u kishi uchun na yegulik, na ichishga suv bor. Bunday qiyinchilikdan so'ng qattiq chanqoq va ochlikdan holdan toyib, yiqilib qoldilar. Hatto harakatlanishga ham madorlari qolmay o'ladigan holatga yaqinlashib qoldilar. Biroq shunday vaziyatda ham u zot chanqoqlarini qondirish uchun harakat qildilar. Qo'llariga piyolani olib, mening toqatimdagi qo'limdan kelgan ish shu deb sudralib uyning ostonasiga chiqdilar. Shu yerda Alloh taolodan so'rab, Allohim, men o'z toqatimdagi ishni qildim. Men suv ichish uchun piyolani ko'tarib shu yerga chiqdim. Unga suv to'ldirib qo'yish senga qoldi deb duo qildilar. Ostonada biroz yotganlaridan keyin osmonda bulut paydo bo'ldi. Sharroz yomg'ir quyib piyola suvga to'ldi. Alloh taolo u zotning so'ragan narsasini berib, chanqog'ini qondirib qo'ydi. Bu Alloh taoloning sunnati. Banda o'zining toqati yetganicha harakat qilib, sabablarini qilsa, qolganini Alloh taolo to'g'irlab qo'yaveradi. Bu qo'limdan keladigan ish emas deb turaverishlik har bir mu'min musulmon bandaning ishi emas. Shuningdek, mana shunday holatlar faqat dunyoviy ishlarga emas, diniy ishlarga ham tegishli hisoblanadi. Alloh taolo Qur'oni Karimda biz uchun jiddu jahd qilganlarni o'z yo'llarimizga hidoyat etamiz. Albatta Alloh yaxshilik qiluvchilar bilandir. Ashraf Ali Taxonaviy rahmatullohi alayh ushbu oyati karimaning tafsirida bizning yo'limizda harakat qilganlarni biz ko'tarib o'zimizning yo'limizga solib qo'yamiz degan. Yo'limizga boshlab qo'yamiz ham emas, balki ko'tarib o'zimizning yo'limizga solib qo'yamiz deganlar. Alloh taoloning odati shu. Faqat toqatingiz yetadigan miqdorda dangasalik qilmasangiz bas. Alloh taolodan so'rasangiz sizga o'sha narsani ato qilmasdan qo'ymaydi.